Xo'p, endi bugun darsimiz bir jinsli differensial tenglamaga keltiriladigan differensial tenglamalar. Avvalgi darsda bir jinsli differensial tenglamalar bilan e, o'zgaruvchilar ajraladigan differensial tenglamalar o'tdik. Endi shuni mavzularning davomi sifatida, demak, bir jinsli differensial tenglamaga keltiriladigan differensial tenglamalar o'tamiz. Ushbu y hosila barobar f f'ni argumentida a1x plus b1y plus s1 taqsim a2x plus b2y plus s2 1,4,1 ko'rinishdagi differensial tenglama bir jinsli differensial tenglamaga keltiriladigan tenglama deb aytiladi. Ee, Bu yerda yana bu a1 b1 s1 a2 b2 s2lar berilgan haqiqiy sonlar. Bu tenglamada ikki xil holat bor. Demak, birinchi holatda mana bu s1 s2 ozod xatlari 0 bo'lsin. Mana shu 0 agar shular 0 bo'lsa, u holda berilgan 1,4,1 tenglamamiz bir jinsli differensial tenglama deyiladi. Yana 1,4,2 ko'rinishda belgilangan bir jinsli differensial tenglama deyiladi va bu bir jinsli differensial tenglamani yechishni avvalgi darsda o'rganganmiz. Ikkinchi holda mana shu s1 s2 o'zgarmas sonlar kamida bittasi 0 dan farqli bo'lsin. U holda yana bu s1 s2 lar 0 dan farqli bo'lgani uchun bir jinsli bo'lmay qoladi. Lekin uni bir jinsli tenglamaga keltirish mumkin. Buning uchun mana bu sistemani 1,4,4 degan shu tenglamalar sistemasini ishlayimizdan x, y'larni topamiz. Bu x, y'larni x0, y0 orqali belgilab olamiz. Ya'ni shuni tenglamalar sistemasi qilib ishlaymiz. Oddiy qilib aytganda, chiziqli tenglamalar sistemasidan shu sistemani yechimi x0, y0 nuqta bo'lsin deb qaraymiz. U holda biza demak x ni o'rniga x minus x0, y o'rniga y minus y0 ko'rinisha keltirib olamiz. Ya'ni yuqorida berilgan 1,4,1 differensial tenglama mana shu ko'rinishga keladi. X minus x0 ni z bilan x minus x0 ni t bilan belgilab olganmiz. Y minus y0 esa z bilan belgilab olganmiz. Bu yerda yangi o'zgaruvchilar kiritildi. Ya'ni x, y'larning o'rniga z t'lar ishlatiladi endi. T degani demak bu berilgan erkli o'zgaruvchi, z esa y o'rnida ishlatiladigan yangi noma'lum funksiya. Yangi noma'lum funksiyada demak y hosilani o'rniga mana bu z barobar y minus y0 degan tenglikdan har ikki tarafidan hosil olsak, y hosila barobar z hosila bo'ladi. Bu z ni ustiga nuqta qo'yilgani bom hosila, faqat bu t bo'yicha hosila degan ma'noni bildiradi. Natijada yana yuqoridagi tenglamamiz quyidagi tenglama ko'rinishi o'tadi. Z hosila barobar f a1t plus b1z taqsim a2t plus b2z. Endi bu hosil bo'lgan tenglama bir jinsli tenglama deyiladi. Ana biza bir jinsli bo'lgan differensial tenglamani mana bu almashtirish yordamida bir jinsli tenglamaga keltirib oldik va bu bir jinsli tenglamani ishlaymiz. Bu tenglamani yechimi topilgandan keyin z va t ga bog'liq tenglamani yechimi topiladi. Topilgan z va t'larning o'rniga mana bu almashtirish yordamida x, y'larni qo'yib, demak tenglama umumiy yechimini topish mumkin. Endi uchinchi holi bor. Uchinchi holda yana bu a2 va b2 degan sonlar a1, b1larga karali sonlar bo'lsin. Karali sonlar degani a2 degani k a1, b2 degani k b1 ko'rinishda bo'lishi mumkin. Ya'ni bular ikkisi o'zaro mos, to'g'ri proporsional sonlar. Natijada yana bu a2 va b2larning o'rniga k a1, k b1larni qo'ysak, tenglama mana shu ko'rinishga keladi.
Ya'ni bu yerda a1 x plus b1 y degan ifodalar bir xil o'xshash ifodalar bo'ladi va uni yangi o'zgaruvchi orqali belgilab olishimiz mumkin. a1 x plus b1 y ni z orqali belgilab olsak, her iki tarafından hosil olamiz. Z hosila barobar a1 plus b1 y hosila va sho'dan y hosilani topsak, mana buni o'rniga qo'yamiz ikkalib. Sho'dan y hosilani topamizda, bu yerda o'rnina qo'ysak, natijada tenglama mana bu ko'rinishga keladi. Va bu yangi z deganimiz yangi noma'lum funksiya, x esa uni argumenti. Bu tenglamamiz endi o'zgaruvchilar ajraladigan yangi tenglama bo'ladi va buni xuddi yuqoridagidek yechimini topamiz. Ana shu mavzu bo'yicha misol ko'ramiz endi. Bir jinsli differensial tenglamaga keltiriladigan differensial tenglama. Birinchi misol berilgan: x plus 2y minus 3 dx plus 2 minus 2x dy teng 0 degan tenglamani ishlaymiz. Yine shu tenglama bir jinsli tenglamaga keltiriladigan tenglama bu. Demek mana bu 2 minus 2x dy degan ifodani tengni o'ng tarafini o'tkazamiz, minus bo'lib o'tadi. Mana alda plus bor uchun minus bo'lib o'tadi. Minus 2 minus 2x, shu minusni kaos ichine ta'sir qildirsak 2x minus 2 dy oladi. Ana endi bu dx'ni bana bölü qilib o'tkazamiz. dy oldindagi 2x minus 2 ni bon tarafi chap tomoni bölü qilib o'tkazsak, natijada tenglama mana bu ko'rinishni oladi. dy taqsim dx barobar x plus 2y minus 3 taqsim 2x minus 2. Bu esa y hosilaga teng, y hosila barobar, demak mana shu tenglama. Bu bir jinsli tenglamaga keltiriladigan tenglama deb aytiladi. Ana endi buni suratini alohida, mahrajini alohida nolga tenglab, quyidagi tenglamalar sistemasi hosil qilinadi va mana shu sistemani ishlaymiz. Bu oddiy chiziqli tenglama, oddiy shu 7-sinf maktabida o'tiladigan oddiy sistema. Mana bu yerdan x topib olamiz. 2x minus 2 teng 0 likindan x topamiz. X teng 1 chiqadi. Keyin 1ni akkalib yuqoridagi birinchi tenglamani o'rniga qo'yamiz. 1 plus 2y minus 3 teng 0. Bu tenglamani ishlasak y teng 1 chiqadi. Ana endi biza quyidagi almashtirish bajaramiz endi. X ni o'rniga u plus x1 qo'yamiz. Y o'rniga v plus y1 qo'yamiz. Bu yerda x1 va y1 lar 1 bilan 1. Natijada x barobar u plus 1, y barobar v plus 1 degan almashtirish bajarildi. Bu yerda u degani yangi bir erkli o'zgaruvchi, v esa yangi noma'lum funksiya. Ya'ni y o'rnida v ishlatiladi, x o'rnida u ishlatiladi. Endi bu yerdan ikki tarafidan hosil olamiz. Chunki bu yuqorida y hosila degan narsa bor. Shu y hosilani o'rniga demak v hosilani qo'yadi ekanmiz. Shu tenglikni har ikki tarafidan hosil olsak, y hosila barobar v hosila. Endi biz bu v hosilani bu yerdagi y hosila o'rniga qo'yamiz. X ni o'rniga u plus 1 qo'yamiz. Y o'rniga v plus 1 qo'ysak, tenglama mana bu ko'rinishga keladi. V hosila barobar mana bu ifoda. Buni soddalashtirsak, qavslarni ochib chiqsak, mana bu ozod hadlar 0 bo'lib ketadidan u plus 2v taqsim 2u ko'rinishga keladi. Ya'ni tenglama nechta bo'ldi endi? V hosila barobar u plus 2v taqsim 2u. E'tibor etsangizlar, bu bir jinsli differensial tenglama. Biz buni avvalgi darsda ishlashni o'rganmadik. Endi shu tenglamani ishlaymiz. Bu bir jinsli differensial tenglamani ishlash uchun quyidagi almashtirish bajaramiz. Ya'ni v barobar t ko'paytiruv u degan almashtirish bajaramiz. Bu yerda t deganimiz yangi noma'lum funksiya. E'tibor etinglar, biz 2 marta almashtirish bajardik.
Demakki bu yangi noma'lum funksiya. Endi biza shu v ni o'rniga mana bu tenglamamadagi v ni o'rniga t ko'paytirib uni qo'yamiz. Bu yerda v hosila bo'lgani uchun shuni ikki tarafidan hosila olib beramiz. V hosila barobar t ko'paytiruv uni hosilasi, buni ko'paytmani hosilasi, birinchi ko'paytuvchini hosilasi, ikkinchi ko'paytuvchini o'zi plus birinchi ko'paytuvchini o'zi, ikkinchini hosilasi. Mana bu yerda endi udan hosil olsa bir bo'ladi. Chunki u degani erkli o'zgaruvchi. T'dan hosil olib bo'lmaydi, chunki noma'lum funksiya, shuning uchun t hosilani o'zdiradi. Demak, v hosila degani t hosila ko'paytiruv u plus t. Ana endi bu tenglamadagi v hosila o'rniga mana bu t hosila u plus t'ni olib borib qo'yamiz. V ni o'rniga esa t ko'paytiruv uni qo'yamiz. Natijada tenglama mana shu tenglamamiz mana bu ko'rinishga keladi. T hosila u plus t barobar u plus 2t u taqsim 2u. Demak, suratdan u ni qavsdan tashqariga chiqarsa 1 plus 2t bo'ladi va ular qisqaradida 1 plus 2t taqsim 2 bo'ladi. Natijada t hosila ko'paytiruv u plus t barobar 1 taqsim 2 plus t ko'rinishga keladi va mana bu t'lar qisqarib ketadi ikki tarafda bir xil qo'shiluvchilar. Tenglamamiz t hosila u barobar 1 taqsim 2. Bu e'tibor qilsangizlar o'zgaruvchilarga ajraladigan differensial tenglama keldi. Biza t hosila o'rniga dt taqsim du qo'yamiz. U bana tenglikni o'ng tarafini bo'luv bo'lib o'tadi. Natijada dt taqsim du barobar 1 taqsim 2 ko'paytiruv 1 taqsim u ko'rinishga keladi. Du ni mahrajda turgan du ni demak tenglikning o'ng tarafini ko'paytiruv qilib o'tkazsak dt barobar 1 taqsim 2 u du ko'rinishga o'tadi. Va buni ikki tomonini integrallab beramiz. Integrallaymiz ikki tomonni. Integral dt barobar integral 1 taqsim 2 u du. Va bu integral har ikki tomonni integrallasak integral dtdan shu yerda sal xato ketdim. Bu yerda ln yo'q. T barobar 1 taqsim 2 ln u plus s bo'ladi va bu yerdan tenglamani demak t ni topasizlar. T topilgandan keyin bu yerda biz yuqorida v barobar t ko'paytiruv degan almashtirish bajardik. Shudan t ni v taqsim u bo'ladi. T ni o'rniga v taqsim u qo'yiladi va yuqorida biz yana bir almashtirish bajardik. X barobar u plus 1, y barobar v plus 1 degan shu yerdan ularni topsak u barobar x minus 1, v barobar x minus 1 degan bo'ladi va u bilan v ni o'rniga mana shu x minus 1 bilan y minus 1 ni qo'ysangizlar tenglamani yechimi kelib chiqadi. Shu bilan tenglama yechilgan hisoblanadi. Hurmatli talabalar, eshityapsizlarmi? Avandimmi? Tushunib o'tiribmisizlar? Demak, 3 tenglamani yechimini topdik. E'tibor etsangizlar, tenglamaning yechimini topish uchun 2 marta almashtirish bajarildi. Berilgan bir jinsli tenglamaga keltiriladigan tenglamani birinchi almashtirishdan keyin bir jinsli tenglamaga getirdik. Bir jinsli tenglamaga kelgandan keyin uni yana almashtirish bajarib, o'zgaruvchilari ajraladigan tenglamaga getirdik. Keyin o'zgaruvchilar ajraladigan tenglamani ishladikdan almashtirishlarni o'rn-o'rniga qo'yib tenglamaning umumiy yechimini topdik.
Endi keyingi mavzuga o'tamiz. Keyingi mavzumuz birinchi tartibli chiziqli differensial tenglama. Demak, ushbu y hosila barobar ax ko'paytiruv y plus bx degan tenglamamiz. Mana shu tenglama birinchi tartibli chiziqli differensial tenglama deyiladi. E'tiboratinglar, yana bu yerda bir dona hosila qatnashgan. Birinchi tartibli hosila qatnashgan. Shuning uchun birinchi tartibli deb aytiladi. Va y ga nisbatan chiziqli bo'lib turibdi. Bu yerda y hosilani o'zi, bu yerda y ko'paymagan yoki y hosilani kvadrati yo'q. Bu yerda ham y ni o'zi turibdi. Bu ax bilan bx deganimiz bular koeffitsiyentlar. Bu yerda ax va bx funksiyalar a oralikdagi aniqlangan uzluksiz funksiyalar. Ya'ni bular qandaydir x ga bog'liq bo'lgan koeffitsient ifodalar. Bx degani 0 ga teng emas deb qaraymiz. Mana bu bx ni 0 ga teng emas deb qaraymiz. Nima uchun 0 ga teng emas deb qaraymiz? Agar bu 0 ga teng bo'lsa, berilgan tenglamamiz o'zgaruvchilarga ajraladigan tenglama bo'ladi. Yozib qo'ydi. Agar bx teng 0 bo'lsa, u holda tenglama mana bu ko'rinishga o'tadi. Y hosila barobar ax y degan bu o'zgaruvchilarga ajraladigan tenglama. Keyin bu tenglamani demak ishlash usulini avvalgi darslarda o'tganmiz. Ana endi shu demak birinchi tartibli chiziqli tenglamani ishlash uchun avval buning bir jinsli qismini ishlaymiz. Ya'ni buni bir jinsli qismi degani mana bu bx ni 0 deb faraz qilib ishlaymiz. Bu usulga Lagrange usuli deb aytiladi va Lagrange usulining mohiyati o'zgarmasni variatsiyalash usuli deb ham aytiladi. Yana bir adı. Variatsiyalash. Hatto qo'yinglar, o'zgarmasni variatsiyalash usuli. Demak, tenglamani avval bir jinsli qismi ishlab olinadi. Bir jinsli qismini demak ishlashni avvalgi darslarda ko'rganmiz. Yana bu y hosilani dy taqsim y deb dy taqsim dx ko'rinishda yozamiz. Yana bu y bana bo'luv bo'lib o'tadi. Maxrajdagi dx bana ko'paytiruv bo'lib o'tsa, tenglama mana bu ko'rinishga keladi. Va bu tenglamani demak ikki tomonni integrallab beramiz. Integral dy taqsim y degani ln modul y barobar mana bu esa x0 dan x gacha at dt plus ln s1 ko'rinishda bo'ladi. Ana endi shu s1 degani hozircha normal konstanta sifatida qaraladi, ixtiyoriy haqiqiy son. Biz endi shu integral bu hisoblanadi, uni integral. Bu yerda x ga bog'liq ifoda kelib chiqadi. Ana shu x ga bog'liq bo'lgan ifodani ax orqali belgilab oldik. Ya'ni shu integralni ax ko'rinishda belgilab oldik. Va bu yerdan y topadan bo'lsak, mana bu ln ni asosi y, y ni darajasi mana shu son bo'ladi. Mana bu eksponental degani y darajasi degani. Ya'ni y deganimiz s1 ko'paytiruv y darajasi ax ko'rinishga o'tadi. Xo'p, endi mana bu s1 deganni o'zgarmas noma'lum o'zgarmas haqiqiy son deb qarab turgandik. Endi shu o'zgarmasni variatsiyalash degani mana shu s1 ni endi noma'lum funksiya ko'rinishda qidiramiz. Qaranglar, shu yerda yozib qo'ydi. Yx barobar sx ko'paytiruv y darajasi ax. Ya'ni s1 o'zi konstanta edi bu, lekin biz endi uni nishatdik noma'lum funksiya deb qaradik. Sx degani hozircha noma'lum funksiya. Ana endi shu sx degan noma'lum funksiyani topish uchun biz aynan shu 1 5 5 degan mana shu tenglikni ikkalamizda aynan bu yerdagi birinchi tenglamaga qo'yamiz. Shu tenglamaga qo'yamiz. Ya'ni y ni o'rniga demak shu ifodani ikkiga qo'yamiz. Mana shu ifodani qo'yamiz. Unda mana o'rniga qo'ygan vaqtimizda demak nima kelib chiqadi? Mana bu demak ifoda kelib chiqadi ekan.
O'rnuna koyduk. O'rnuna koygandan keyin mana bu soddalashtiramizda o'rnuna qo'yib. Soddalashgandan keyin mana bu ko'rinishdagi tenglama keladi. Mana bu y daraja ax ni bana bölü qilib o'tkazsak, s hosila barobar bx ko'paytiruv y daraja minus ax. Ana endi shunda s hosila bo'lgani uchun cx ni topganda yana bu yerdan ikki tarafdan integral olinadi. İntegral alsak cx barobar integral şu ifoda konstanta qo'shiladi, endi s1 degan konstanta qo'shiladi. Va endi bu topilgan cx ni ifodasini yuqoridagi bu ifodaga olib qo'yamiz endi bu yerda. Shu 5-tenglikdagi cx ni o'rniga olib qo'ysak, shu topilgan ifodani. U holda demak yx degani quyidagi ko'rinishdagi yechim bo'ladi. Mana shu yechim demak yuqorida berilgan differensial tenglamaning umumiy yechimi bo'ladi. Xo'p, ana endi shunga bog'liq bo'lgan biron bir e, tenglama ishlaymiz. Demak, bunga shu mavzuga doir bir dana tenglama ko'ramiz. Birinchi tartibli chiziqli tenglamalar. Demak, bizlar mana bu tenglama berilgan. X ko'paytiruv y hosila minus 2y barobar 2x to'rtinchisi deb shu ko'rinishda tenglama berilgan. Endi shu tenglamani demak ishlash uchun avvalina bu 2y ni bana plyus atib o'tkazamiz. Keyin y hosilalarida turgan x ni bo'lib atib o'tkazamiz. Natijada y hosila barobar 2y plyus 2x to'rtinchisi taqsim x bo'ladi va buni xatma-xat bo'ladigan bo'lsak 2 taqsim x ko'paytiruv y plyus 2x kub. Demek tenglamamiz y hosila barobar 2 taqsim x ko'paytiruv y plus 2x kub ko'rinishiga o'tadi. Ana endi e, mana shu tenglamamiz birinchi tartibli bir jinsli birinchi tartibli chiziqli differensial tenglama deb aytiladi. Endi bu tenglamani ishlash uchun avval bu tenglamaning bir jinsli qismini ishlab olamiz. Ya'ni bir jinsli qismi degani mana bu 2x kubni yo'q deb qarasizlar, y hosila barobar 2 taqsim x ko'paytiruv y. Shu birinchi qismi. Ya'ni bu tenglama. Mana shu tenglama berilgan mana bu birinchi tartibli chiziqli differensial tenglamaning bir jinsli qismi deb aytiladi. Bir jinsli qismini ishlab olamiz. Bu o'zgaruvchilarga ajraladigan tenglama o'tadi. Demak, y hosila o'rniga dy taqsim dx qo'yamiz. 2 taqsim x ko'paytiruv y. Mana bu y bana bo'luv bo'lib o'tadi. Dx bana ko'paytiruv bo'lib o'tadi. dy taqsim y barobar 2 taqsim x dx. Ana endi bu tenglikni ikki tomonini integrallab yozasizlar. Har ikki tomonini integrallab yozsak, har ikki tomonni integrallaymiz. dy taqsim y ni integrali ln y barobar 2 taqsim x ni integrali 2 ln x imgada plus konstanta qo'shilaradi. Men shuni ln s ko'rinishda qo'shib yozdim va yana bu 2 beda x ni darajasini chiqadi. O'rta plus bo'lgani uchun s bilan x kvadrat ko'paytiriladi. Ln s x kvadrat bo'ladi. Ln y barobar ln s x kvadrat va ln lar qisqarib ketsa y barobar s x kvadrat ko'rinishga keladi. Bu funksiya berilgan bir jinsli mana bu tenglamaning yechimi. Endi bizga berilgan umumiy yechimni topish uchun mana shu noma'lum o'zgarmas s degan konstantani noma'lum funksiya sifatida qaraymiz. Natijada y barobar s x ko'paytiruv x kvadrat bo'ladi. Mana shu narsaga o'zgarmasni variatsiyalash deb aytiladi. Shu usulga mana hozir biz konstantani noma'lum funksiya deb qaradik. Endi bu funksiyani demak
Demak, CX topish uchun nima qilamiz? Shu CX ni topish uchun mana shu ifodani aytganimizda, yana bu bir yuqoridagi birinchi tenglamani o'rnina qo'yamiz. Y hosila o'rniga, demak, shu narsani ikkab qo'yamiz. Y nom o'rniga bu funksiyani ikkab qo'yamiz. Endi y hosila o'rniga qo'yish uchun, demak, buni ikki tomonidan hosila olamiz. Ko'paytmani hosilasi bo'ladi. Birinchi ko'paytuvchisini hosilasi o'zi yoziladi, chunki bu noma'lum funksiya. Hozircha e, s hosila ko'paytiruv x kvadrat plus s ko'paytiruv x kvadrat hosilasi 2x. Natijada y hosila barobar 2 taqsim x ko'paytiruv y plus 2x kubda, ya'ni shu y ni o'rnini ikkalib qo'yamiz shu ifodalarni. Y hosil o'rniga mana bu ifodani qo'yamiz. Mana bu y ni o'rniga esa mana bu ifodani qo'yamizdan natijada tenglama mana bu ko'rinishga o'tadi va buni soddalashtiramiz endi. X bilan bu x kvadrat qisqarib ketadidan 2s x keladi. Bu yerda 2x bor. Demak, ular qisqarib ketadi. Bir xil qo'shiluvchilar. Natijada s hosila ko'paytiruv x kvadrat barobar 2x kub bo'ladi. Mana bu x kvadrat buni bo'lib bo'lib o'tadi. S hosila barobar 2x bo'ladi. Va bu yerdan s ni topadigan bo'lsak, integralla beramiz. Integral 2x dx va bu x kvadrat plus s degani. Demak, s x degan noma'lum funksiyamiz x kvadrat plus s ga teng. Ana yuqorida biz endi y barobar cx ko'paytiruv x kvadrat ko'rinishda yozib qo'ydik. Ana endi shu cx ni o'rniga nimani qo'yamiz? X kvadrat plus ni olib borib qo'ysak, funksiyamiz y barobar x4 plus x kvadrat umumiy yechim kelib chiqadi. Mana shu funksiyamiz yuqorida berilgan mana bu differensial tenglamaning umumiy yechimi deb aytiladi. Hurmatli talabalar, eshityapsizlarmi? Avval damla. Ee, Qaranglar, endi hozir shu yerda ikki dona mavzu o'tdim. Ikkita mavzu bo'yicha misollar ishladik. Shu joyda tushunmagan joylaringiz, savollaringiz bormi? Qaranglar, hozir vaqtimiz oz qoldi dars tugashina. Agar tushunmagan joylaringiz bo'lmasa, dars tugataman. Gruppaga, demak, o'zlarimizni fan yangi guruh ochish uchun link tashiyman. Gruppa bilan olasizlar. Keyin shu video zapisini ham, shu darsimizni zapisini ham gruppaga tashlab qo'yaman. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Ustoz, mana shu anoni ham tashlab olasizmi? Hozirgi mana yechilgan anaqani ham, hozirgi turganini. Ha, tashiyman hammasini. Rahmat, yaxshi bo'ladi ustoz. Hammasini tashiyman. Hı.